Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid tilida shopping videomiz sotiladigan 3ta olaparoda sifati yaxshi sigirlarimiz bor. Ularning ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib olinglar, video ostiga like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seyshanba, sanamiz 5 mart 2024 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Shu nomlarga aloqa qilish qolasizlar, xohlasa doim javob beringlar, Telegram va WhatsApplardan bo'lsa ham, telefon qilsam ham xohlasa javob beringlar. 91-664-43-37. Assalomu alaykum. Ilhom aka, xormi? Charchamayapsiz. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz. Bo'lyaptimi aka? Bahorlar chiqib olib. Rahmat sizga. Uchta bir-biridan chiroyli ekan sigirlar. Bir-biridan go'zal. Go'zal deganlarga yoshidan ham, unaqa ro'zor bobidan ham, o'rtacha yoshi ham bor. Keyin kattaroq unaqa ovozi ham bor, xunajini ham bor. Bolalari novoz, xunajini deganlarga hammasidan bor. Oxirigacha kuzatib borsangiz sigirlar sog'ban beramiz. Sog'ib hamma yo'q. Sog'ishlargacha aniq qilib ko'rsatib o'tamiz. Qani bo'lsam boshlardik. Yoshlargacha ko'rishib olaveradi. Bitta-bitta yurgizib hamma yo'g'ini oyoq qo'ligacha ko'rib. Ko'rsatib o'tamiz. Qaysi biridan boshlaymiz, Ilhom aka? Mana shu birinchisidan boshlayvering. Kichinroqdan boshladik-a. Kichinroqdan keyin eng bolasi yangisi ham shu bo'lsa kerak. Bolasi hali yurishni bilmayapti, novozcha mana u, yo'q, yurishni bilmayapti. U arg'amchini ham bilmayapti. Qo'yib yuborsizmi, dodirab turibdi, qarang. Bolasi dadil beribdi-da bolani. Bolani dadil bergan, oyoq qo'li polvon. Baquvvatli bolani. Bolasi ham o'zi bo'zekcha. Hali xunajini, lekin bolani bu kattalardan ko'ra qolishmabdi o'zi. Daje o'tsa o'tadiki, necha kunlik bo'ldi bu bo'zak? Bozor kuni tug'ilgan. Bozor kuni bo'lsa bugun 2 kun. Ko'ryapsizmi hali? Yurishni bilgan yo'q hali. Dadil yurgan ham yo'q. Tumshuq lekin qizil, bunaqa chiroyliq tumshuqlar. O'zini bu yoshligiga qaraganda lekin bolani zo'r bergan. Bolani zo'r bergan, rostdan zo'r bergan. Xunajin. Ichini ko'rib qo'yamizmi? Ichini ko'rib qo'yaylik. Xo'sh, Olaparodani yoshidan deganlar, yuragi 4ta ekan, a? 4-chi yurak. Yuragi 4 yurak bo'lyapti ekan. Shu voyaga yetkazib qo'yilgan ekan-da. Voyaga yetkazilgan, endi hashaki narsa bas. Hali u ikkinchi bolasida, Xudo xolasa sutini ham, yog'ini ham yaxshi beradi. Keyin bo'yi ham so'radi. Bo'yi ham so'radi. Yelindorlik, yelindor ekan. Bo'yi 1.20 bilan 1.25 atrofida chiqadi. Yurishtirishni ko'ramiz. Yurishtirishlar mana yetalab qo'yib. Yurishtirishlar ko'rib qo'yaylik. Yurishtirishlarni ko'rib olamiz. Ammo yelindorligi jonivorda yelindor ekan. Uni yondan ham, farqi yo'q, orqadan ham ko'rinaveradi ekan. Yelin chiroyli ekan. Mana. Yurishtirishlari ham, ko'rinishlari ham, bolalarini yurishtirishlari ham. Sotkalarini olib ko'rsatib qo'ying. İki günlük boyamız Oğuz'da iken de. Oğuz, Oğuz. Şimdi Oğuz. Oğuz'a arayıp monça süper yaptı diye işte hani yalan gavur şireyi yok da. Lekin o malda hani sihir bakan adam o bilerdi bunu. Ne demek geldi yine. Oğuz neç gün, şu günlük içinde neçte biri yaptı? 10 litre gibi alırsın. 10 litre belli orada. 15 litre daha sütü var. Daha olası var. Daha olası, benim mal ol. Birinci bolası, bolası bundan kadar novat, çırağın novat, ayak kolu bakı var, yaşlı novat buladı. Doğrusu boydor buladıkken, birinci bolası ki zor verip dilekin bolanı. İnanasın hem köçe atı şıkı olsun. Benim mal ol, 15 tane hatırcam sütü olsa gerek. Olup arada şıkı olsun, olup arada yaşlı da, köçe atı da. Yürütüşler yaşlı, görünüşler hem joyda. Şu numarla gel, o kadar çıkarsınlar. 10 litre süt gibi belli orada, tutarlar hep çırağlık. Bunu ne iş böyleydi, homaki? Pulini 20 kam bor deyapti. 20 million. 20 million kami bor. Lekin rosa chiroyli narsa bir hali oqtargan odam izlaganiga yarasha lekin. Dastavkasi bor-a vodiy bo'ylab? Dastavkasi vodiy bo'ylab bor. Agar mabodo uzoqroqdan kelishib olding deb bo'lsa, uni kelishlar, balkim ikkitasini olar, balkim uchini bir joyga olaman deydigan odam bo'lsa ham, uni haligi moncha narx aytilgan bilan magazin bas, uni murosa qilamiz. Kelishib bersin. Kelishamiz. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Donaga vodiy bo'ylab aytilgan narx ichida yerda ko'proq yonga sal yo'lida shu narx ichida bo'lishi mumkin yoki donaga ham iloji bor. Faqat dastavkasi kelishilgan holda. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. 91-664-43-37 Telegram WhatsApplar bor. 18 million bo'lib aytsa bo'ladimi? Yo'q, unaqada nima bo'lib qoladi. O'zi hozir dastavka ham hozir ko'ryapsiz-chi, bu gaz yo'li uchun. Endi uni muncha deganimiz bilan balkim haligi nima deydi, ma'qul ko'p bo'lsa biz mo'ljalimizdan ham arzon qilib berishimiz mumkin. Telefon qilsa haligi murosa qilaveramiz. 18 ham deydi, bo'pti. Bilam. Kam bor deydi, 18 ham. Yo'q, aka, omma molda o'ta go'zalini talashyapti. Narxini o'zmashinsiga talashib qo'yapti. Yoshiga talashyapti, lekin sizdan yoshiga. Bular ham 18 ham desak? 19 yarim deyin. 19 deydi, bo'pti. 19 deydi, 1 million tushyapti aytganingizda. Bilam. Bo'laveradi, bo'laveradi. Kamli kelishdi. Bo'laveradi, ha, kamli kelishdi. Balki misol uchun bir xil kasal uzoqroqdan telefon qilib qo'yganda bo'lsa, misol chiroyli qilib, yaxshi yopib
moshinada eltib berishlari bor. Siz moshinada uda olasiz 5 kishi. U tomonlari hijolat qilmasam. Mana bo'zichani hali bunaqada qarang, arg'amchini ham bilmayapti, yurishni ham bilmayapti. Ha, endi o'rganayotganda ikkita ham bo'lim novvoscha, novvoscha. Novvoschada bu. Yurishcha beg'amroq bo'ladi. Beg'am bo'ladi. Hali bemalol yurib. Keyin bu o'ziga qaraganda bolani hozir zo'r berganda. Bolani yaxshi berib qo'yibdi, bolani yaxshi berib qo'yib jonivor. Birinchi bolasiga bir haftadan keyin bo'zichani qo'yib yuborish ushalmaydi. Nima xolasam. O'qtaqal uchadi. Yana ham zo'rlashib turadi kundan kunga. Yurishtirishlari, ko'rinishlari joyida telefon qilaverasizlar. 19 million so'm vodiy bo'ylab dastakvelar ichida hammasida bor. Donaga kelishilsa uzoq kallalari hamma yo'q, oldidan olib qo'ying. Kallalarni ko'rsatib berdi, chiroyli, lekin yosh deganlar yosh. Endi sigirlarda doim 10 ta bolasini olaman degan odam oqtarib ko'rsa bemalol arziydi. Arziydi. Endi bu akalarda doim shunaqa sigirlar bo'ladi. Eng qizig'i bo'g'ozlikda keladi. Bo'g'ozlikda kelgan. Kecha bugun olingan bas bular aka. Bo'g'ozlikda kelaversin. Hamma yo'g'i garantiyasi ichida. Vodiy bo'ylab dastakasi bor. Keyin qizig'i ko'p molni ichiga qo'shaman desa ham iloji bor. Bemalol qo'shaveradi. Bemalol qo'shib, bular kecha aytayapman, u sovuqdan oldin kelgan mollar. Bozorga chiqmagan yana kamiga. Yeb ichi tan joni hamma yo'q sog'ligiga garantiyasi 100% bor. Beriladi. Aloqachi qo'yasiz. Kelaman deganlar lakas tashab beriladi. Lakas tashab beriladi. Bularni ma'lumotlari bilan sigirimiz yetarli bo'ldi. Shekka kelib, mana shu yerda yeyishini sog'ib ko'raman, hamma yo'g'ini peli qushini ko'rib olaman desa ham mabodo kelaveradi, bemalol kelib mana shu yerda ko'rib olishi mumkin. Endi bir xilga odam uzoqroqdan didon bo'lsa, unisini hali maslahat qilamiz, kelishamiz. Kelishiladi. Ya bir xilga odam kelolmaydigan holat bo'ladi, uzoqroqdan bo'lib qoladi-da, har xil vaziyat bo'ladi. Bo'laveradi, xohlasa arzon qilib kelishtirib. Ha, kelishiladi. Maqsad sotish, uni munchada ushlab turganimizdan foydasi yo'q, sotamiz. Sotiladi. Navbat endi ikkinchi sigirimizga. Bolasi buniki ham novvos ekan. Bolasi novvosidan deganlarga, bolasi novvos. Nechi kunlik bo'ldi bolasiga? 20 kundan o'tdi. Bu endi kattaroq, bo'yi ham, yo'g'onligi ham hozirgidan ko'ra kattaroq. Bo'yi 1.30 atrofida chiqadi, 1.25dan oshiq. 20 kundan o'tgan bo'lsa, nechinchi bolasi bu? Bolasi mash 3. 3-chi bolasi. Ichini ko'ramiz, buni ham. Ularni ko'rsatamiz. Ularni ko'rsatamiz. 20 kundan o'tgan bo'lsa, xohlasa sutlari o'zi kelib qopdancha. Sut 15 tadan suti bor. 15 ta beryapti. 15 ta. 15 ta sut. Yondi bolasi novvos, 3-chi bolasi bo'yi yaxshi, etvoshi yaxshi jonivordi. Yeb ichish saronlikda ayb yo'q. Hamma yo'g'iga garantiyasi bor. Endi suti moncha deganimiz bilan buni sigirni suti tilida-da quruq o't berib qo'yib, bunaqa bo'lyapti desa u bo'lmaydi. Avvalo buni yaxshilab boqib to'yg'izish kerak. Bo'lmasa foydasi yo'q. Sizlarga o'xshab baxsa beradi. Baxsa beradi. Boqsa beradi. 15 litr sutga xohlasa yaxshi baxsalar shunday qilib, balki oshirish ham mumkin. E'tiborchi yaxshi ekan, bolasini ham yo'g'onligi ancha yo'g'onligi. Bolasi ancha dadil, inasini ham ko'rish yaxshi. Xo'sh, yebit salon joyida deyildi. Tishini ko'rpayamizmi? Tishini ko'r, tishini ko'rsatamiz. Haylatni ko'rsatamiz. Ha, nargini ham ko'rsatamiz, bir yo'li. Pulini nechi pul bunisini? Buni puli 21 kam bor, deyapti. 21? Ha. Shuni 19 ham deylik endi. Yo'q, yo'q, endi yaxshi aytilyapti endi. O'y kungi narxlar yo'qda, bo'lmasa sal qimmatroq aytilardi. 19 ham deylik. 20.5 deyin. Yo'q, bo'pti 20 deylik, o'zi 20 ekanda. Bir jalm yashmay bir turib endi 19 ham tushamiz ekanda deydi. 19 20 ekanda. 20 kam bor. 20.5 ham yaxshi edi omali. 20 deyveraylik, hali maydalar shuna qilamiz yarimini. Bo'laveradi, hoy. Bo'laveradi, bo'laveradi. 20 million so'm kam bor. Dastavkasi vodiy bo'ylab aloqa ish qilasizlar, yurishtirishlari, ko'rinishlari, bolasi lekin dadil. Endi hali bolasini hozir batta suti yaxshi-yu, buni hali xohlab sog'ib olingan yo'qda. Buni olgan odam endi o'zi biladi-yu, misol uchun xohlasa xohlab oladi. Xohlasa xohlab oladi, xohlasa qo'yib oladi. Ha. Bir xilga odam yo'q, menga bolasi ham kerak bo'ladi desa, bir ikki telini sog'ib olib yarashasini o'ziga. Qolganiga bolasini qo'yib yuborsa, kuzgacha mu novos bo'lib qoladi baribir. Xohlasa. Menimcha mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Tutalarni ham ko'rsatib qo'ysak, yonidan ko'rinishini ko'rsatamiz. Tutalarni ko'rinishi. Sog'ib ham beramiz-a? Sog'ib ko'rsatiladi. Sog'lishlarini ko'ramiz, tutalarini ko'rolarsizlar, bo'lsa sog'lmagandan keyin, sog'lgandan keyin ko'ramiz. Etvosh orqa asal karobkalari joyida ekan, mol eti yaxshi ekan. Aloqa chiqarasizlar, 20 million so'm vodiy bo'ylab dastakalari ichida arzon qilib uylaringizga 5 kishiga setingiz beriladi. Ikkinchi sigirimiz bu endi. İkinci deseler ne bulur adı, yok ki bolası 20 günlük deseler ne bulur adı. Canı vardı. Ben şimdi üçüncü sigirimiz. Bu ne? Bolası Hunacını? Bolası Hunacın. Hunacını. Üçüncü sigirimiz bolası Hunacını'dan da geldi. Bolası Hunacın. İnanası bunu iken çırağla kola para odayken.
tumanligi, yo'g'onligi yo'g'on aka, nima bu nima? Yo'g'on polvon molda. Polvon mol aka. U karokkalar qarang, orqalari to'rtuchi mol. Qora inasi ola. Yetalar, yetalar qo'llarini ko'ring. Bu nechinchi bolasi yonida? Bolasi uchinchi, mashina yonida uchinchisi. Uchinchisi. Nech kunlik bo'ldi? Bolasi 5 kunlik bo'lyapti aka. Donasi sut endi ochilyapti-da? Ha, sutga endi kiryapti. Endi sutga kiryapti. Bolasi 5 kunlik, yonida bolasi 3-chi bolasi. Bo'yi buniki ham 1.30 atrofida chiqadigan, yo'g'onligi yo'g'on, sifati yaxshi. Ular parodonlardan ekan jonivor. Chiroyli ekan-a. Jonivor etvoshligi anchalar yaxshi. Bu yelinda ham ko'rinishini o'zi ko'rsatib beryapti jonivor. Ko'rinishi yaxshi. Nechta sut beryapti? Suti 15 tadan suti bor buni ham. Nima 15 ta sut bor? Faqat boqsa. Suti endi qo'lida bo'ladi. Nimaga sutdi? Ha, nimaga desiz, endi uni haliga biz aytyapmanu, hozirgi gapda endi quruq somonni terti qilib bermayapti desa bo'lmaydi. Alshinga mehrni berib, o'zi yaxshilab boqsa, silyos atalarini beraveradi. Beraveradi. Ozaytirish ham, ko'paytirish ham qo'lida-da buni. Qasi ochilgan yoshida ekan, yoshi ham. Qasi ochilgan yoshida. Kurak 8 tadir. Kurak 8 tadir ko'rsatamiz. Kurakni ko'rsatamiz. 15 litr sut, etvoshi baland, bo'yi buniki ham 1.30 atrofida chiqadi, yo'g'onligi yo'g'on, yeb etishi ham zo'r ekan jonivorni. 2 yiqqa qorni chiqib yotdi, bo'g'oziga o'xshab. Bolasi qop-qorangina chiroyli, 5 kunlik bo'lgan. Puli nechi pul bu? 3-chi sigirni. Buni 22 deyapmiz, aka kami bor. Buni ham 20 deyaveraylik. Yo'q, endi jicha nima, joni undan sal bolasi xunajimi? O'zi joni polvonroqda, undan jicha farqi bor. 20 deyaveraylik buni. Yo'q, unda nima bo'ladi aka? 20 million desa bo'lmaydimi? 20 ga yozib qo'yaman. 20 yarim deymizmi? 21 yarim deyin endi shuni. 21 deymiz bo'pti. 1 million deb berasiz bunga. Hozirdan bo'pti, qishyapti ekan. 21 million desa bo'laveradimi? Olsangiz 21 yarim yaxshi bosmida aka. Endi yaqinroq qilib aytganimiz yaxshimi yoki so'raydiganlar ham sal qo'rqmay yopishadi. Ha, shunisi bor-da. Bo'laveradi, bo'laveradi. 21 million. 21 million so'm kam bor. Aslida bular ham o'valiki kunlar issig'ida kelgan mollar bular. Ancha bo'lgan-da keyin. Uzoq turganda bular. Endi bo'g'ozlikda doim hamma yo'qligi haliga bexijolat kelib, shu yerda yedirib ko'raman desa ham bo'laveradi, sog'ib ko'raman desa ham bo'laveradi shu yerda. Xohlagan tomoniga haliga o'zi nima desa shu tomoniga biz yuramiz. Bo'laveradi. Xo'sh, 21 million so'm kam bor. Agarda uchalasini olaman yoki ikkita olaman deganga qayerga dastakalari qilib beradilar shu narxlar ichida? Toshkentgacha qilib beramiz. Ikkitaga. Ikkitaga. Uchtagacha. Endi uchtaga bo'lsa Samarqandgacha qilib beraveramiz. Ag'i murosa qilamiz, qilib beramiz. Kelishlarda? Ha, kelishlar. Uchtaganga Samarqand. Agar bir endi bir joyga bo'lsa, baribir ish oson bitadi. Osonroq bitadi. Endi hali bitta molda yuklab uzoqroq yuklayman desiz, shopirga ham hali olganga ham jicha nima bo'ladi. Agar 3 ta bo'lsa, yengil bo'ladi hammaga qarasa. Endi ham muhimi bunday narsada, bu yerda misol uchun bittamtasi ulgurib olib ketib qolgan bo'lsa, shular bo'lish shart emas. 2 ta yoki 3 ta boshqa uydagi mollar bilan qo'shib olsa ham hisob, to'g'rimi? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Ha. Hisob. Hisob 3 taga misol uchun mol ko'p. Yana sotilib ketib ulgurib qolib, yana uyda bor, misol uchun olaman deydi. Murosa qilishini qo'shib olaman desa, uni qilib beraveradi. Mana shunaqlar ichida. Ichida qilib beramiz. Shu 3 taga, 2 taga qilib kelishiladi. Aloqaga chiqarasizlar, 21 million so'm 3 sigirimizda kam bor. Arzon qilib beriladi. Tutalari uniki ham ko'rinishlari chiroyli qilib, katta-katta ekan, tutalari ham. Yelindoligi ham yaxshi. Endi sog'ib beramiz. Sog'ib bir ko'zlar sog'ishlarni ko'rsatamiz. Shu 3 sigirimizdan yedilishlarini endi qon to'xshiklayapmi? Naqa yon bolalar, bolalar bo'sh yuribdi, hozir arg'amchini ham ko'rdi, katta novosta arg'amchini baylab qo'yilgan, o'zini arg'amchisi bas. Yidirib, ozgina bo'lsa ham solishlarni. Hali dimlab unaqa qil tarang qilingan yo'q. Nima dimlangan yo'q? Aslincha aytayapman, bemalol kelib, mana shu yerda ko'rib olaveradi oladigan odam, ijolat olmasdan. Solishlarni ko'rsatamiz, napollarini yuvasin. Solishda ham boshladi mana, solishlarni ko'rsatib ko'rsak. Yelilar yumshoq. Shunaqa tosh yelindi. Apollar ham ko'ryapsizmi? Yo'q, yo'q, o'zida qachon. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsang, jonivor turishi yaxshi. To'ralasini ham ko'rib ko'rsak. Mana apollarini. Orqalarini ko'rsatavering, to'g'rimi? Bilmasam kerak-a. Den malos to'chani qo'yib kelib, shu yerda qo'qib ko'rib keyin pusanaveradi. Xohlasa doim arzasini. Kelaman deganlarga sigirlar bo'ladi, aloqaga chiqarasizlar. Ko'rilasi ham napollari bir xilligi, ko'rinishlari yaxshi ekan. 21 million so'm oz-moz kam bor, kamini arzon qilib beriladi, xohlasa telefon qilasizlar. Kelishiladi.
Bir hacıvallat kele stolçasına şette oturup sohbet yürüp. Ne oğlum? Adam tellemeydi ha? Erkek kişi, yarı kişi. Hatta yapan o, umman adam tellemeydi. Kele buna kişi obat, boş ağrığı yok. Kele hemen şimdi bir kotor sohbet kip durup, çişlerini, yişlerini körüp, kiyon bir hacıvallat soda kılı uğradı. Kılı uğradı. Bana bu üçüncü sigarımız idi, üçüncü sigarımız sağ oldu. Şimdi bir ikilerden sohbet veriyoruz. Sağ ol, hemen güzel. Hani şimdi alaki, ortadaki ikinci sigarımızı. Burası 20 günlüğü de yedirip, sağlıçlarını gösteriyoruz. İkinci sigarımızı hem savaşta başladık. Napolları bunu hem görüp koysak hem napollarını. Gelinler yumuşak. Yumuşak hanım da kalırsa. Yumuşak yumuşak. Törelersin hem kuşlarına göre yapsa törelersin kuşlara. Napollar bir kıl diye bir kıl erken canı vardı. Telefon kurulaslar. Normallere ki, bakalarsa azdan kılı belli. 91'lik 664 43 37. Bilgine WhatsApp'la bu. Böyle de az yine sağa bir şey dedi. Alokaya çıkarsın azdan kılı belli. Şimdi bana birincisini sağa veriyoruz şimdi. Bana hoş, bolası birincisini. Birinci sigirimi sağ beri yapmış şunun içine. Unacın. Unacındır. Bu yeliler yoğrulup getirdi de. Bunu kürsatıp koyayım. Yoğrulup getirdi de. Haa, bir iki üç dört gün ne kadar vazelini koyduysa onu yoğrulup getirdi. Bana. Sal sal ha. Başınca ne makul yaptı. Bu ayak kötüleri yazıcı. Yeliler yoğrulup getirdi de. Bu karayın. Töro yeli. Töro yeli. Töro yeli çıkardı. Töro bana başlayıp düşerdi. Prosta bana buna oğlu yoğrulup getirdi. Başınca yoğrulup getirdi. Bolası. Hem tursa hem, keyin oxiri surtib. Ha bir iki gün vazelin vazelin qo'yishdi. Levan ko'lmi? Ha, levan ko'l bo'lsa qani. Mana to'rovdan voshlab tushadi. Xolos, napollar yaxshi. Xolos, yaman jamon dadilib bo'lyapti, kemayapti. Mana bu orqa yelalar rost yorilib ketganda, endi hali 2 kunlik endi bo'lyapti-da bu. Beri tomonga olib keldim, mana bu yerdan oson ko'rinadi, keyin yorilyapti. Endi 3-4 gün bu qarang, chizilyapti uni. Mana mo'lar. Qazma so'yilib qopti-da. Ha, so'yilib yotibdi. So'yilib qopti. Ashlarni endi bir uchun hali oyoq qo'yib, vazelin qo'yib tursa, zo'rib qoladi. Bo'laradi. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'rsin. Yumshoq yelalar aka. Inshaalloh yumshoq oson chiqadi. Yumshoq. To'g'risi joyda. Arzon qilaman. Ashmo yelalari tuqqanda uncha qarashmadi-da, bu CD deyotgan yorilib ketdi. Anlık görünüyor. Ya yani onu yoruluyordu mu? Aşınca ayak götürüyor görürsün mü? Şöyle siz ayak götürüyordu onu. Lekin bana. Bu yeliler sal, mola yakışıp kalsa 3 otomondan soğuk uğradı. Hem oğlu var. Yukarıyım bana onu görüyorsun mu? Göğüs çıkıyor. Görünüyor. Evet, baş tamamen anlık görünüyor. Bir külütçe mihnatı var bana. Görüyorsun mu? Tepe doğan bulsa o suyu yakınlatmıyordu. Maşını 3 asiyiz kılık kılıyor. 3 asiyiz yukarıyım. Bo'ladi. Ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'rsinda telefon qilib so'rasizlar. Shunga o'xshagan sigir olaman, olib paroda olaman, yoshini olaman, sut ko'pida olaman deganlarga videoni podlesa qilib qo'ysalar, yaxtaganlar yordam bo'ladi. Keyinroq kerak bo'lsa ham shunaqa sigirlar bo'ladi. Shu nomlarga aloqa qilib ko'rasizlar, doim xohlasa ishlaydi. Endi bir oydan keyinmi, keyinroq qanchadan keyin bo'lsa ham, bir yildan keyinmi ko'rayotganlarga shunaqa sigir olaman deganlarga shu nomlarga telefon qilsalar, xohlasa bo'ladi. 91'li 664 43 37 Telegram WhatsApp'lar bor. Bizi qo'llab-quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Tish qolib ketibdi. Hammalar chog'langan, Alloh baraka bersin. Uylaringa beshikas deb borsin. 8-inchisi yetmayapti-da. Hali yetgan endi. 8-inchisi yetmayapti. 6 kuray bo'lib 8-inchisi yetmayapti. Ikkinchi sigirimiz edi bu. Bolasi 20 kunlik. Narigini ko'rib qo'yamiz. Buni ham ko'rsatib qo'yaylik. Buni ham tishini ko'rib qo'yaylik. Tishidan chiqib qoladi. Ne bu? Bu sigirimiz demiş. 8'de. 8'de yine. Bunlar malumatla yeterli bak. Sağ olun, selamat olun. Hemen lanca olan yolla bereket versin. Üylerin 5 kez faydasını etip borsun.